Pensionerlar bugungi ma'lumotni juda jiddiy qabul qiling. Agar siz avgust oyida kerakli hujjatni vaqtida topshirmasangiz, pensiyangiz bo'yicha qayta hisob-kitob, qo'shimcha to'lov yoki indeksatsiya bilan bog'liq imkoniyatdan kech qolishingiz mumkin. Men buni sizni qo'rqitish uchun emas, balki ko'p odamlar aynan bitta qog'oz, bitta ariza yoki bitta tasdiqlovchi hujjat sababli o'ziga tegishli pulni vaqtida ololmayotgani uchun aytyapman. Bu ma'lumot nafaqat hozir pensiya olayotganlarga, balki yaqinda pensiyaga chiqadiganlarga, ota, onasi yoki yaqin qarindoshining pensiya hujjatlari bilan shug'ullanayotganlarga ham tegishli. Hozir kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing, chunki men sizga oddiy tilda qadam-qadam kim nima qilish kerakligini tushuntirib beraman. Men avvalo eng asosiy narsani tushuntirib olay. Pensiya o'z-o'zidan har doim ham to'liq va eng yuqori miqdorda hisoblanib ketavermaydi. Ko'pchilik davlat organlarida hamma ma'lumot bor. Demak, menga tegishli pulni o'zlari hisoblab beradi deb o'ylaydi. Bugungi kunda ko'plab ma'lumotlar elektron bazalarda bor, lekin amaliyotda ish staji, ish haqi, nogironlik guruhi, boqimandalar, ishlashni davom ettirish holati, yashash joyi, bank kartasi yoki boshqa shaxsiy ma'lumotlar bo'yicha bazalarda xatolar, yetishmaydigan davrlar yoki eski ma'lumotlar uchrab turadi. Oldin ko'plab pensionerlar har bir o'zgarishli mahalladagi mas'ul xodim, sobiq ish joyi yoki pensiya jamg'armasi bo'limiga borib, qo'lda ariza bilan tasdiqlatardi. Masalan, kimdir ish stajining bir qismini kech topardi. Kimdir Sovet davridagi ish haqi ma'lumotnomasini olib kelardi. Yana kimdir farzandi yoki qaramog'idagi shaxs bo'yicha hujjat topshirardi. Shundan keyin pensiya qayta hisoblanardi. Hozir tizim ancha raqamlashtirilgan, lekin bu umuman hujjat kerak emas degani emas. Aksincha, ayrim holatlarda aynan siz topshirgan hujjat hal qiluvchi ahamiyatga ega bo'ladi. Avgust oyi nima uchun muhim? Chunki ko'p hollarda yil davomida yig'ilgan ma'lumotlar, ish haqi, staj, qayta hisoblash yoki yangi o'zgarishlar bo'yicha murojaatlar ma'lum muddatlarda ko'rib chiqiladi. Agar siz shu davrda zarur tasdiqlovchi hujjatni topshirmasangiz, indeksatsiya yoki qayta hisoblash siz kutgan vaqtda qo'llanmasligi mumkin. Keyin nega qo'shilmadi? Nega qo'shimcha pul tushmadi? Nega qo'shnimniki oshdi, menikiga tegmadi degan savollar boshlanadi. Ko'pincha javob juda oddiy bo'ladi. Kerakli ma'lumot tizimda bo'lmagan yoki siz uni vaqtida tasdiqlamagansiz. Endi kimlar eng birinchi navbatda xavotir olishi kerakligini batafsil tushuntiraman. Birinchi toifa. Ish staji to'liq hisobga olinmagan pensionerlar. Masalan, siz 1978 yildan 1995 yilgacha bir korxonada ishlagansiz. Keyin boshqa joyga o'tgansiz. Pensiyaga chiqqaningizda mehnat daftarchasidagi yozuvning bir qismi noaniq bo'lgani, muhr o'qilmagani yoki korxona tugatilgani sababli 5 yil staj hisobga olinmagan bo'lishi mumkin. Natijada pensiya kamroq tayinlangan. Agar siz hozir arxivdan ma'lumotnoma olib avgust oyida topshirsangiz, pensiya qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Agar topshirmasangiz, tizim bu 5 yilni o'zi topib, o'zi qo'shib qo'yadi deb kutish xato bo'lishi mumkin. Ikkinchi toifa ishlashni davom ettirayotgan pensionerlar. Ko'p pensionerlar pensiyaga chiqqandan keyin ham qo'shimcha daromad uchun ishlaydi. Masalan, bir odam 2022 yilda pensiyaga chiqdi, lekin 2023 va 2024 yillarda ham rasmiy ishladi. Uning nomidan ijtimoiy soliq to'langan, ish haqi bo'yicha ma'lumotlar shakllangan. Bunday holatda ayrim qayta hisoblash masalalari paydo bo'lishi mumkin. Lekin ish beruvchi ma'lumotni noto'g'ri kiritgan bo'lsa yoki ish staji bazada ko'rinmasa, pensioner men ishladim-ku degani bilan ish bitmaydi. Men doim aytaman, rasmiy ishlagan davringizni, ish haqi va badallar bo'yicha ma'lumotni tekshirtiring. Kerak bo'lsa ish joyidan ma'lumotnoma oling. Uchinchi toifa. Nogironlik pensiyasi yoki boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi olayotganlar. Bu yerda hujjatlarning dolzarbligi juda muhim. Nogironlik guruhi muddati uzaytirilganmi? Tibbiy xulosa bazaga tushganmi? Qayta ko'rikdan o'tish sanasi kechikmaganmi? Bularning hammasi pulga ta'sir qiladi. Masalan, bir fuqaro iki guruh nogironligi bo'yicha pensiya oladi. Uning tibbiy xulosasi muddati iyul oxirida tugaydi. U hali vaqt bor deb yuradi. Avgustda hujjatni yangilamaydi. Natijada keyingi oy to'lovda uzilish bo'lish yoki qayta hisoblash vaqtida muammo chiqishi mumkin. Bu yerda aybni faqat tizimdan izlash to'g'ri emas. Chunki muddatli hujjatni yangilash pensionerning o'zi yoki uning vakili tomonidan nazorat qilinishi kerak. 4-toifa. Qaramog'ida mehnatga layoqatsiz oila a'zolari bor pensionerlar.
Masalan, pensionerning qaramog'ida voyaga yetmagan farzand, no'g'rin farzand yoki mehnatga layoqatsiz turmush o'rtog'i bo'lishi mumkin. Ayrim holatlarda bu pensiya miqdoriga yoki qo'shimcha to'lovlarga ta'sir qiladi. Lekin buni isbotlaydigan hujjat tug'ilganlik guvohnomasi, nogironlik ma'lumotnomasi, nikoh guvohnomasi, birga yashash yoki qaramog'ida ekanini tasdiqlovchi hujjatlar bo'lmasa, organlar buni avtomatik ravishda hisobga olmaydi. Shuning uchun men har doim aytaman, menda shunday holat bor deb. Og'zaki aytish yetmaydi. Hujjat bilan tasdiqlash kerak. Endi oddiy raqamli misol keltiraman. Deylik bir pensionerga 1 million 200 ming so'm pensiya tayinlangan. Keyin ma'lum bo'ladiki, uning 6 yil ish staji hisobga olinmagan. Agar bu staj tasdiqlansa, pensiya shartli ravishda 1 million 370 ming so'mga chiqishi mumkin. Farq oyga 170 ming so'm. Bir qarashda bu katta pul emasdek tuyuladi. Lekin 12 oyda bu 1 million 800 ming so'm bo'ladi. Agar odam hujjatni bir yil kech topshirsa, amalda shu farqni vaqtida ola olmaydi. Ba'zi holatlarda o'tgan davr uchun qayta to'lov masalasi ko'rilishi mumkin. Lekin hamma vaziyatda ham odam kutgandek to'liq qaytariladi deb kafolat berib bo'lmaydi. Shuning uchun kechiktirmaslik eng to'g'ri yo'l. Yana bir misol, pensioner ayol 30 yil ishlagan, lekin pensiya chiqishda faqat 24 yil staj tasdiqlangan. Sababi eski korxona yopilgan, hujjatlar arxivga topshirilgan, mehnat daftarchasida esa murxira. U bir necha yil baribir foydasi yo'q deb yuradi. Keyin farzandi arxivga so'rov beradi. Ish haqi va ish davri bo'yicha ma'lumotnoma oladi. Hujjat topshirilgandan keyin pensiya qayta hisoblanadi. Mana shunday holatlar juda ko'p. Muammo shundaki, odamlar arxivga borishdan, so'rov yozishdan yoki pensiya jamg'armasiga murojaat qilishdan cho'chiydi. Aslida esa o'z pulingizni talab qilish uyat emas, bu sizning qonuniy huquqingiz. Kimlar unchalik xavotir olmasa bo'ladi. Agar sizning pensiyangiz yaqinda tayinlangan bo'lsa, barcha staj davrlari elektron bazada to'liq ko'rinsa, ish haqi ma'lumotlari tasdiqlangan bo'lsa, nogironlik yoki boshqa muddatli hujjatlaringiz amal qilayotgan bo'lsa, shaxsiy ma'lumotlaringiz to'g'ri bo'lsa, sizda keskin xavf kamroq. Lekin bu tekshirmaslik kerak degani emas. Men bunday odamlar ham kamida yiliga bir marta pensiya hujjatlarini ko'zdan kechirishni maslahat beraman. Chunki hatto ko'pincha odam pulni ola olmagandan keyin bilinadi. Endi istisnolar, nozik joylar va ko'pchilik bilmaydigan jihatlarga o'tamiz. Birinchi nozik masala. Hujjat topshirdim degan gap bilan hujjat qabul qilindi va ro'yxatdan o'tdi degan gap bir xil emas. Siz idoraga borib qog'oz ko'rsatgan bo'lishingiz mumkin, lekin arizangiz rasmiy ro'yxatga olinmagan bo'lsa, keyin isbotlash qiyinlashadi. Shuning uchun men har doim shuni tavsiya qilaman. Ariza topshirganda kirim raqami sana mas'ul xodimning qabul qilgani haqida belgi yoki elektron tasdiq bo'lishi kerak. Agar MyGov uz yoki boshqa elektron xizmat orqali yuborsangiz, ariza holatini skrinshot qilib saqlab qo'ying. Ikkinchi nozik masala hujjatdagi ism familiya farqlari. Bu ayniqsa ayollarda ko'p uchraydi. Masalan, qiz familiyasi bilan ishlagan, keyin turmushga chiqqan, familiyasi o'zgargan. Mehnat daftarchasida eski familiya, pasportda yangi familiya. Agar nikoh guvohnomasi yoki familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjat bo'lmasa, ish staji sizga tegishli ekanini tasdiqlash qiyin bo'lishi mumkin. Bitta harfdagi farq ham muammo tug'diradi. Karimova o'rniga Karmova, Xolmatov o'rniga Xolmatov yozilgan bo'lsa, tizim buni boshqa odam deb ko'rishi mumkin. Shu sababli hujjatlarni topshirishdan oldin ism, familiya, otasining ismi, tug'ilgan sana va pasport ma'lumotlarini albatta solishtiring. Uchinchi masala arxiv hujjatlari. Eski korxonalar tugatilgan bo'lsa, ularning hujjatlari arxivga topshirilgan bo'lishi mumkin. Lekin arxivdan ma'lumotnoma olish vaqt talab qiladi. Ba'zan 10 kun, ba'zan 37 kun, ba'zan undan ham ko'proq. Shuning uchun avgustning oxirgi kunini kutmang. Men odamlar eng ko'p qiladigan xatoni ko'p ko'rganman. 28 avgust kuni yugurib boradi. Arxiv esa so'rovni ko'rib chiqish uchun muddat bor deydi. Natijada kerakli sana o'tib ketadi. Hujjat masalasida eng yaxshi vaqt bugun, eng yomon vaqt oxirgi kun. To'rtinchi masala bank kartasi va to'lov rekvizitlari. Ba'zi pensionerlar pensiya miqdori oshmagan deb o'ylaydi. Aslida esa to'lov bankdagi texnik sabab. Karta muddati tugashi, hisob raqamining o'zgarishi yoki shaxsiy ma'lumot mos kelmagani sababli ushlanib qolgan bo'ladi. Agar sizga pensiya tushmay qolsa, darhol indeksatsiya bo'lmadi deb xulosa qilmang.
Avval bank kartangiz muddatini, hisob raqamingizni, pasportingiz yangilangandan keyin bankdagi ma'lumotlar ham yangilanganini tekshiring. Pensiya organidagi ma'lumot bilan bankdagi ma'lumot bir-biriga mos bo'lishi kerak. 5-masala chet elga chiqish yoki yashash joyini o'zgartirish. Agar pensioner boshqa viloyatga ko'chsa, doimiy ro'yxat o'zgarsa, uzoq muddat chet elda bo'lsa yoki yashash manzili bo'yicha ma'lumotlar yangilanmasa. Ayrim to'lov va tekshiruvlarda savollar paydo bo'lishi mumkin. Men bu yerda ham shuni aytaman. Manzil o'zgardimi? Pasport yangilandimi? Telefon raqam o'zgardimi? Buni tegishli idoralarda yangilang. Chunki keyin sizga xabar yuboriladi, lekin eski raqamga ketadi. Yoki chaqiruv yuboriladi, lekin eski manzilga boradi. Odam esa menga hech kim aytmadi deb qoladi. 6-masala, qo'shnim shunday qildi. Menga ham bo'ladi degan Yondashev. Pensiya masalasida har bir odamning holati alohida. Qo'shningizning staji boshqa, ish haqi boshqa, pensiya turi boshqa, hujjatlar boshqa. Bir odamga qo'shimcha hisoblangan narsa ikkinchi odamga tatbiq etilmasligi mumkin. Shuning uchun men har doim individual tekshiruv tarafdoriman. Siz o'z pensiya ishingiz bo'yicha aniq ma'lumot oling. Kimdandir eshitdim, asosida qaror qilmang. 7-nozik jihat muddatli imtiyozlar va tasdiqlovchi hujjatlar. Ayrim to'lovlar yoki qo'shimchalar doimiy emas, ma'lum shart bajarilganda amal qiladi. Masalan, talaba farzand o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan bo'lsa, o'qishini davom ettirayotganini tasdiqlovchi ma'lumotnoma kerak bo'lishi mumkin. Agar o'qishdan chetlashtirilgan bo'lsa yoki ma'lumotnoma vaqtida topshirilmasa, to'lov to'xtashi yoki qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Bu holatda ham asosiy qoida bitta. Shart bor joyda hujjat ham bor. Endi aniq nima qilish kerakligini aytaman. Birinchi qadam, pensiya hujjatlaringizni bir joyga yig'ing. Pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, mehnat daftarchasi, eski ish joylaridan ma'lumotnomalar, arxiv javoblari, nogironlik bo'yicha tibbiy xulosalar, nikoh yoki familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjatlar, tug'ilganlik guvohnomalari, bank rekvizitlari, hammasini alohida papkaga soling. Hujjat tarkoq bo'lsa, muammo chiqqanda odam nima bor, nima yo'qligini bilmay qoladi. Ikkinchi qadam, pensiyangiz qanday hisoblanganini tekshirtiring. Buning uchun yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qiling yoki mavjud elektron xizmatlar orqali ma'lumot oling. Savolni umumiy bermang. Mening pensiyam to'g'rimi desangiz, sizga umumiy javob berishlari mumkin. Aniq so'rang, mening ish stajim necha yil hisobga olingan? Qaysi davrlar kiritilmagan? Ish haqi bo'yicha qaysi yillar olingan? Qayta hisoblash uchun qanday hujjat yetishmayapti? Avgust oyida topshirishim kerak bo'lgan hujjat bormi? 3-qadam yetishmayotgan davrlarni aniqlang. Agar siz 1 yil ishlaganman deb o'ylasangiz, lekin tizimda 32 yil ko'rinsa, 8 yil qayerda qolganini topish kerak. Bu davr qaysi korxonaga tegishli? Korxona hali ishlayaptimi? Agar ishlayotgan bo'lsa, kadrlar bo'limidan ma'lumotnoma oling. Agar korxona yopilgan bo'lsa, arxivga murojaat qiling. Arxivga so'rovda ish joyi nomi, ishlagan yillaringiz, lavozimingiz, tug'ilgan sanangiz va o'sha paytdagi familiyangizni aniq yozing. Ma'lumot qanchalik aniq bo'lsa, javob topish shunchalik oson bo'ladi. 4-qadam. Arizani yozma yoki elektron shaklda rasmiy topshiring. Arizada shunday mazmun bo'lishi mumkin. Mening pensiya miqdorimni qayta hisoblash uchun ilova qilingan hujjatlarni ko'rib chiqishingizni so'rayman. Ish stajim va ish haqi bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlarni pensiya ishimga qo'shib, qonunchilikda belgilangan tartibda qayta hisob-kitob qilishni so'rayman. Albatta, ariza matnini holatingizga moslashtirasiz. Muhimi, og'zaki aytib ketmang, rasmiy iz qolsin. 5-qadam. Topshirilgan hujjat nusxasini o'zingizda saqlang. Original hujjatni berish kerak bo'lsa, qabul qilinganini tasdiqlovchi hujjat oling. Ko'p odamlar hujjatim idorada qolib ketdi, keyin topilmadi deb noliydi. Bunday vaziyatda sizda nusxa, kirim raqami va sana bo'lsa, masalani hal qilish osonroq bo'ladi. 6-qadam. Avgustni kutib o'tirmang. Agar hozir videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, bugunoq hujjatlaringizni tekshirishni boshlang. Ayniqsa arxiv, tibbiy xulosa, o'qish joyidan ma'lumotnoma, ish joyidan tasdiq kabi hujjatlar vaqt oladi. Avgustda topshirilishi kerak bo'lgan hujjat avgustning oxirgi kuni esga tushsa, kechkichi xavfi yuqori bo'ladi. 7-qadam. Yaqinlaringizga yordam bering. Ko'p pensionerlar elektron xizmatdan foydalana olmaydi. Ariza yozishga qiynaladi. Qaysi idoraga borishni bilmaydi. Agar siz ularning farzandi
nevarasi yoki qarindoshi bo'lsangiz, bu ishni keyin qilamiz deb qoldirmang. 1 soat vaqt ajratib hujjatlarni ko'rib chiqing. Ba'zan bir dona arxiv ma'lumotnomasi yoki bitta familiya o'zgargani haqidagi guvohnoma pensionerning oylik daromadini sezilarli oshirishi mumkin. 8-qadam javobni nazorat qiling. Ariza topshirgandan keyin shunchaki kutib yurish kerak emas. Belgilangan muddat o'tgach ariza holatini so'rang. Qabul qilinganmi? Ko'rib chiqilyaptimi? Qo'shimcha hujjat kerakmi? Rad etilgan bo'lsa, nima sababdan rad etilgan? Rad javobi bo'lsa, uni yozma shaklda oling. Sababini bilmasdan turib, keyingi qadamni tanlab bo'lmaydi. Ba'zan rad etishning sababi oddiy bo'ladi. Hujjatda sana yo'q, muhr o'qilmaydi, ism mos kelmaydi. Buni tuzatish mumkin. Men alohida ta'kidlayman. Pensiya masalasida eng xavfli narsa befarqlik. O'zi bo'lar, hamma biladi, menga aytishadi. Qo'shnim ham kutyapti degan gaplar pulingizni kechiktiradi. Sizning pensiyangiz sizning mehnatingiz natijasi. 25 yil, 3 yil, 4 yil ishlagan odam o'ziga tegishli har bir so'mni qonuniy tarzda talab qilishga haqli. Buning uchun janjal qilish shart emas, faqat hujjatni to'g'ri tayyorlash. Vaqtida topshirish va nazorat qilish kerak. Xulosa qilib aytaman. Agar avgust oyida kerakli hujjatni topshirmasangiz, pensiyangiz bo'yicha indeksatsiya, qayta hisoblash yoki qo'shimcha to'lov masalasida kechikish bo'lishi mumkin. Eng avvalo ish staji to'liq hisoblanmaganlar, ishlashni davom ettirayotgan pensionerlar, nogironlik yoki boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi olayotganlar. Qaramog'ida mehnatga layoqatsiz oila a'zolari borlar hujjatlarni tekshirtirsin. Har bir arizani rasmiy topshiring, nusxasini saqlang, kirim raqamini oling va javobni nazorat qiling. Sizdan so'rayman. Kommentariyada yozing. Sizning pensiyangizda staj, indeksatsiya yoki qayta hisoblash bo'yicha muammo bo'lganmi? Qaysi hujjatni talab qilishdi? Tajribangiz boshqalarga ham foyda beradi. Videoga like bosing. Kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Chunki bitta vaqtda topshirilgan hujjat pensionerning bir necha oylik yoki hatto bir necha yillik puliga ta'sir qilishi mumkin.